Belarusdagi ko'cha namoyishlari va ish tashlashlarining 10-kunida prezident Lukashenko namoyishlarni bostirishga buyruq berdi. Lukashenko so'zlariga ko'ra, Ichki ishlar vazirligiga mamlakatda, ayniqsa Minskda tartibsizlikka yo'l qo'ymaslik buyrug'i berilgan. Kimdir hokimiyat chayqalib qoldi deb o'ylayotgan bo'lsa, xato qiladi. Hokimiyatning tayanadigani bor. Hokimiyat yolg'iz emas deb aytgan Aleksandr Lukashenko. Lukashenko hukumat tarkibini tasdiqlagan. Bosh vazir va uning o'rinbosarlari, shuningdek, kuch tizimlari rahbarlari o'zgartirilmasdan qolgan. Lukashenkoning darvoza oldida ishchilarga xuddi Gestapodek bosim qilishyapti degandan keyin ish tashlashlar kuzatilgan korxonalar oldiga kuch tizimlari tashlangan. BBC muxbiriga ko'ra, 20-avgust ertalabdan aksar Minsk ko'chalari to'silgan. Televideniya va boshqa muhim obyektlarga eltadigan yo'llarda faqat shaxsni tasdiqlaydigan hujjat tekshirib o'tkazilyapti. Bugun namoyishlar qatnashchilarining soni kamaygani ham kuzatilgan. Belarus muxolifati muvofiqlashtirish kengashini tashkil qilgan. Unga qator taniqli insonlar qo'shilishgan. Bosh prokuratura esa muvofiqlashtirish kengashiga qarshi jinoyat ishi qo'zg'atgan. Yevropa ittifoqi Belarusdagi saylov natijasini tan olmasligini e'lon qildi. Ovoz berish natijalarini soxtalashtirgan va namoyishchilarga zo'ravonlik qo'llaganlarga nisbatan sanksiyalar joriy etildi. Yevropa ittifoqi Belarus xalqini qo'llab-quvvatlashga 53 million yevro ajratish rejasini e'lon qildi.